Baci, baci, tambo, you cari chiki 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 chikita. Baci, baci, tambo, you cari chiki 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 chikita. I wanna want to be big and know life. I wanna want to be big and know life. Baci, baci, tambo, you cari chiki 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 chikita. Baci, baci, tambo, you cari chiki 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 chikita. I wanna want to be big and know life. I wanna want to be big in my life. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum sevimlining sevimlilari. Final bosqichiga yetib keldik. Faqat birgina ko'rsatuvdan keyin shu ibora bilan sizlarga murojaat qilamiz. Hozircha esa assalomu alaykum. Do'stlar, yilning eng zo'r kulinar shousi, ya'ni Yulduzlar kulinar show efirda ekan. Biz bugun ham studiyamizga juda ham ko'p o'zbek estradasini yorqin vakillarini taklif etganmiz. Shunday ekan, biz ularni nafaqat yaxshi qo'shiq kuylashlarini, balki oshpazlik xususiyatlarini ham tomosha qilamiz birgalashib. Albatta, Yulduzli kulinar shousida oshpazlik haqida gapirar ekanmiz. Bosh homiylarimizsiz bu imkoniyat bizda bo'lmas edi. Albatta. Shoumizning bosh homiylari Jizzax Organic hamda Saxovat kompaniyalariga olqishlar azizlar. Va rasmiy homiy Hoffman savdo belgisi. Jamshid aka, bugun ishtirok etadigan ishtirokchilarimizni bilamiz. Qo'shiq kuylash bo'yicha ham, aktyorlik mahorati bo'yicha ham, har tomonlama haqiqatan yuksak insonlar. Yosh bo'lishiga qaramasdan juda ham katta tajribaga ega bo'lgan yigitlar va qizlar. Demak, yulduzlarimizni taklif qilishni boshlaymiz. Bugungi mehmonimiz janob hech kim. Onji Alyosh. Onji Lyosha. Onji Alyosha. Onji bugun oshpaz. Kutib oling. Alisher Ruzakov. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Rahmat. Ha, Yulduzli kulinar shouning sahnasida bitta quyosh yetadi debsiz-da? Sizlar. Yaxshi.
Yaxşı. Bir-birimizi yaxşı tushunyapmiz. Demek yaxşı. Hajiyaga hammada munosabat zo'r. Alisher, o'zi uyda taom tayyorlab turasizmi kech oilada? Bir-bir bo'ladi. Pishirib berib turasiz bir-bir? Yaxshi, bugun ko'ramiz. Qolgan ishtirokchilarimizni taklif qilamiz. Samandar, bugun ko'rsatuvimizda Alisherlar bir emas, ikkita. Ikkita Alisherning orasida turib bir niyat qiladigan kun bugun. Zo'r-ku. Ikkinchi Alisherni taklif qilamiz. Xalqimiz ardog'idagi ijodkor Alisher Ruzmetov. Ya Alisher aka, siz bu yerga turing, o'sha ikkita Alisherni orasida turib niyat qilaylik. Yangi kirib kelayotgan 2022 yil hammamiz uchun fayzli va barakali bo'lsin. Albatta, juda zo'r tilak bo'ldi aka. Kirib kelayotgan yo'lbars yilida ikkita she'rni o'rtasida turib tilak qildik. Gap yo'q. To'g'ri, bu zo'r tilak albatta. Navbatdagi ishtirokchimiz farzandlarining dil izhorini kuylagan. Bu mening onam deb kuylagan ajoyib qizimiz Malika Ravshanova, kutib olamiz, marhamat. Malika Ravshanova, xush ko'rdik sizni. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Malika xon, xush ko'rdik sizni Malika. Xush kelibsiz. Gap desa xo'p, ish desa kuldir gubdan top. Navbatdagi ishtirokchimiz mahoratli aktyor Ma'mur Xolmedov. Ma'mur del Ferro, Ma'mur Corato, Tortunato Quartinelli. Xuddi Ivan Dragoga o'xshab chiqib kelyaptilar, ha? Ma'mur Xolmedov. David Copperfield mı bu, yoki Amayak Akapyan mı? Mamma, assalamu alaikum, hor beyler. Assalamu alaikum, sizlarni yaxshi ko'ramiz. Rahmat, qo'llab-quvvatlaganingiz uchun. Demak, dostlar, bugungi ishtirokchilarimiz nafaqat televideniye sohasida, balkim 21. asr deganlardek ijtimoiy tarmoqlarda ham yulduzga aylanib borishmoqda. Sahnamizda Lil Xurramov taxallusi bilan Ozodbek. Hey! Qo'rqmay, kuydirmaydi. Ustozini yoniga turib oldi darhol. Albatta, ustoz shogird yonma-yon turadi bular. Estradamizning eng ko'zga ko'ringan bo'ydoq yigitlaridan endi oshxonada qandayligini ko'ramiz. Sahnada qandayligini ko'rib bo'lganmiz. Xullas, Sulola Band degan bir guruh bor. Bor. Va bu mana shu sahnada turgan Alisher Uzoqovni ham qo'li bor o'zi bu ijodkorni butun bir ijodini xalqqa namoyon qilinishida. Albatta, eng birinchi qadamlarda albatta Yorqin Xo'ja Umarovni taklif qilamiz. Jozibali va iste'dodli aktrisa, mani kursdoshim, qadrdon do'stim Feruza Sobitova, marhamat, kutib olamiz. Feruza Sobitova. Keling, yana bitta ishtirokchimiz qolib ketdi. Voy, mana shu ishtirokchimiz she'r, yana bitta she'r bu. Haqiqiy she'r. Haqiqiy she'r. Universal ijodkor. She'r ham yozadi, qo'shiq ham aytadi, aktyorlik ham qiladi, kino ham suratga oladi. Serqirra ijodkor, potensiali yuqori bo'lgan san'atkor Sanjar Shodiyev. Sanjar Shodiyev. Boshqa joylarda bunaqa tanishtirsam, kaftimni ravshan qilishadi doim. Mayli, endi o'zingiz bilarsiz, ko'ngildan chiqsa, agarcha hozir shart emas hozir, lekin Sanjar yaxshi taom tayyorlaydi ham. Keling, demak, navbatni o'sha yuqorida aytganimizdek, qura tashlash jarayonini boshlasak-da hozir. Shu jamoalarga bo'lib olsak ishtirokchilarimizni. Sanjar bilan o'rin almashib olsangiz, Malika Ravshanova hamda Feruzaxon Sobitova. Bu yerda mana 6 nafar ishtirokchilarimizni ism-shariflari yozilgan qog'ozlar turibdi. Shu bitta olasizlar, masalan, oling, sizga jamoalarni taqsimlaymiz, oling. Xo'sh, sizga kim tushdi? Yorqin Xo'ja. Yorqin Xo'ja Umarov, bu yerga o'tasiz. Yorqin Xo'ja Umarov. Xo'sh, Feruzaxon Sobitovaga.
Sanjar Shodiyev. Sanjar Shodiyev bu yerga o'tyapti. Malikaxon, keyingi varroq. Lil Xurramov. Lil Xurramov. Lil Xurramov. Joylarda turibdi ekanlar, yaxshi. Joyda turibdi. Alisher Ruzmetov. Alisher Ruzmetov o'z joylarida turibdi. Malika oling, Malika, qarang. Adashmang. Va mana shu sizga. Yes! Alisher. Alisher Uzoqov. Alisher Uzoqov. Va o'z-o'zidan o'z joyidan Ma'mur Xolmetov. Ma'mur Xolmetov. O'rtoqlar, jamoalar taqsimlandi. Taqsimlandi jamoalar. Endi bunday jamoani albatta baho berish oson emas, aka. Yo, birinchi nom beraylik birinchi. Nomlaylik, nom. Qani bu jamoani nomi qanday bo'ladi? Bu jamoani nomi. Bu jamoani nomi Kallalilar. Kallalilar. Ha. Yo, endi hammani kallasi bor bu yerda. Li bor albatta ham li. Ha, li bor bu yerda ham. Kallada bor. Kel bir adam oluyor, ne diyeyim var? Nam, ciddi rah nam topayın. Namını o yüzden korkup geçsin. Haa, namdan mı? Korkup geçsin. Korkmaylar. Bizi cemaanın namı. Bitti ovası. Arsenal. Arsenal cemaası. Her akşamı koyun oynayın çıkamızı. Şunarlı. Mağlup koy seyleçi. Mağlup, ha, rastlarım. Cemaanın namını mağlup koy seyleçi. Mag'lub jamoasi bo'lsa chi? Hozir iltimos. O'ylayapsizlarmi? Mayli. O'ylayapmiz. Endi o'ylash uchun miya bo'lish kerak, lekin hayronman qanday qilib bular o'ylayapti. Original. Ko'ryapsizmi? Biz o'sha raqibmizda, ko'ryapsizmi? Men qaysi tomonligimni bilyapsizlarmi sizlar? O'rtoqlar. Biz nom top beraylikmi sizlarga? Bo'ldi, bo'ldi. Topdik. Endi bu yerda Arsenal jamoasi bo'lganidan keyin o'zi haqiqiy ijodkorlar bu yerda yig'ilgan. Shuning uchun mana ijodkorlarning originali shu yerda original jamoasini qabul qilasizlar qarsaklar sadolari ostida. Original jamoasi. Yaxshi, ustoz Davron G'oyipov rozi bo'lasiz, original nomini bu yerga olindi. Gap yo'q, ko'ramiz. Shahlo ko'zli, oy yuzli janora, yuragimni o'ynatma xariyona. Senga sevgi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldimi, tayyormi? Demak, jamoalarning nomi bor, original hamda Arsenal jamoalari. Endi bu jamoalar tomonidan pishirilgan, tayyorlangan mazali taomlarga baho beruvchi insonlar bizni ro'paramizda o'tirishibdi. Ularni ham tanishtirib o'tsak. Do'stlar, demak, hakamlar hay'ati bilan tanishtirib o'tamiz. Ajoyib aktrisa, estradamizni yulduz aradan. Bugun nafaqat san'at, balki oshxonadagi san'atga ham yaxshi baho bera oladigan qizimiz Halima xonim Ibragimova. Xo'p, O'zbekiston oshpazlar assotsiatsiyasi a'zosi shef Davletov Rahimboy aka, qarsaklar. Va homiylarimiz Jizzax Organik hamda Saxovat Broiler kompaniyalarining brand shefi, o'zimizning tilda aytganda bosh oshpazi deymiz, Artyom Yeshniyazov. Demak, do'stlar, bugun tayyorlanadigan taom uchun umumiy ham salat, ham issiq taom, hamda desert uchun umumiy hisobda 60 daqiqa, ya'ni 1 soat vaqt beriladi. 1 soatning ichida hammasini tayyorlash kerak bo'ladi. Tayyorlashimiz kerak bo'ladigan taomlar bilan tanishtirib o'tsak. O, mana eng qiziq joyiga keldik. Qani nima ekan ular, qani? Demak, birinchisi tovuqli salat. Asosiy taom nima ekan? Asosiy taomimiz sariyog'li qaylali go'sht. Va desertga olmali pirog. Olmali pirog ekan desertga. Olmali pirog. Mana shu 3ta narsani 60 daqiqada tayyorlashimiz kerak. O'rtoqlar, telefondan foydalanish mumkin emas, o'rtoqlar. Savitova. Da, o'rtoqlar. Mobil telefondan foydalanish qat'iyan man qilinadi. Mal olib tashlanadi. Halimaxon qanchalik do'st bo'lmaylik, lekin bu yerda do'stlik qilinmaydi. Bu yerda bo'lmasa jamoalarimizni qozon boshiga qarsaklar sadolari ostida kuzatib qo'yamiz. Mamarjon, bemalol. Yigitlar fartuklar bor. Joy egallang. Hamma kerakli jihozlar hammasi shu yerda bor. Fartuklarni taqib olamiz. Demak, landi. Show boshlandi. Ketdi. Davay bolla, tez. Ha, bolla. Mana mambetda bolla, xalazinlikda hamma narsa bor. Alisherjon. Mana
pasta aynen, aynen uşağını yumuşağı bonfile joylarını. Rasmi xomiyimiz, Hofman savdo belgisi taqdim etgan mana shu muzlatkichlarda. Boshqalarimiz Jizzax Organik hamda Saxovat Boiler kompaniyalarining mahsulotlari joylashgan. Mana. Mana yana tovuq. Qarang, qarang, olishyapti. Tovuqlar qara tovuqlar. Olishyapti. Mana xalajingizda tashirgiz. Mana shu go'shtdan kerak. Taom tayyorlaysizlar. Tovuq salat, bittasini salat edim. Salat emas, ovqat u. Bittasi 3 kunlarsa. Bu sizlarga. Xo'sh. Taxminan azgina yo'nalish bersa bo'ladimi? Uni duxovkada pishirish kerak bo'ladimi yoki skvorodkada, ya'ni tavadami? Kim uzi? Ну, если они будут готовить, то начали они должны готовить. Телятину с грибами? Да. Можно в обычной сковородке приготовить. Ага. Либо в казанчике. Либо в казанчике, все. Хоча, суп койдилама? А, суп койшке койдигу, а ну, хумылан тоун битте да хайнат орамыз. А, тхум ю варса болды. А, езі берейма? Джамштек я. Лабей. Бұласы мы, барабар таум чиралей тихши учен, азгене бір хататур бір радио ашулейтіп тұрса, я бір мыңғылап тұрса, Ya bir o'zingiz ashula aytib, bir taom pishirsangiz boshqacha bo'ladi, taom shirin. Albatta. Mazali chiqadi deyman, de. Albatta, albatta. Keling shuni. Ha, aytmoqchimanki, shu mazali chiqishi uchun mazali qo'shiq bilan tashrif buyurgan bir estradamizni yorqin vakili bor. Ha, yo'q. Shunaqa yorqinki, yorqinligi ismiga ham o'tib ketgan. Yorqin, yorqin, juda yorqin yulduz. Yorqin yulduz. Yorqin ijodkor. Yorqin Xo'ja Umarov badiiy sahnamizda. Afarin. Qale. Normalniymi? Zo'r. Yorvordimi? Arsenal. Hozircha. Bizdan sahnaga chiquvchi san'atkorning qo'shig'iga qarab javobni olasiz.
Sizlardan ham bormi? Sizlardan ham javob bormi? Bizdan bor. Mana Alisher Ruzmetov bor bu yerda. Sanjar Shodiyev bor bu yerda. Oo, gap bo'lishi mumkin emas, lekin aka, 4 ta haykal bitta kal bo'libdi-da bugun, ha? Sizlarni haykal dedi, eshitdingizmi? Bu da karitsa qatta bor. Qalay, qalay bolalar, normalmi? Yomon bormi? Karitsa. Zo'r Bo'sh keskanmisiz o'z uyda? Shashlik qotishigili bu. Shashlik nima qilyapsiz o'zi? Men yoshligimda ko'rganman, go'sht kesilgan. Mana tayyor. Qoshiqni ko'pigini olib tur. Xo'p, mana mana shularni qancha narsa bor, shularning ichida bo'lish kerak karitsa qarang. Lil Xurramovni qo'liga pichoq berib qo'ygan odamga 5 baho. Aka, Lil Xurramov sarimsoq piyoz bilan juda yaxshi chiqishar ekan. Lil Xurramovga g'urrani kim qo'ydi mana shu yerga? G'urra yo'q Lil Xurramovda, soch-ku bu, aka. Sochni tegida g'urrani ko'rdim men. To'g'rimi? To'g'ri ko'rdim. To'g'ri. Ha, yopilgan, yopilgan. Munisa Rizayevani video klipida tushib ketdingiz-ku suvga. O'shanda bo'ldimi? Yo'q, Dubayda. Dubayda? Dubayda yirtib oldik. Ha, Dubay haqida ham qo'shiq kuylagan bir yorqin ijodkor. Zubayda, nima bor senga Dubaydamidi, nima edi? Shunaqa. Yorqin Xo'ja, siz nima qilyapsiz hozir? Kubikni boshqa bir idishga solyapman. Nima qilasiz u kubikni? Uyga olib ketaman. Uyga? Ha, tushunarli. Sizlar kubikni olib keting, biz kir mashinani olib ketamiz. Sizlarning jamoalaringizda-chi, menimcha, mana shu Alisher Ro'zmetov oshpazga o'xshayaptilar. Hammamiz. Sobitovaga-ku gap yo'q. Sobitovani bilamiz. Xo'sh. Ushalamiz. Alisher aka, qanaqa ishlar? Yaxshimi? Yaxshi bo'lyapti. Muammo yo'qmi? Yo'q, hammasi yaxshi. Alo, qattiqroq ishlang, tezlashtir. Yetishmovchilik yo'qmi? Yo'q, yo'q, hammasi yaxshi. Hamma joyda. Sanjar? Ov. Ch harfiga bitta bor. Chaqimchi cho'loq chigirtka chehrasi chiroyli chumchuqqa chiroyliman deb chirillabdi. O. Chehrasi chiroyli chumchuq chaqimchi cho'loq chigirtkani chetga chaqirib, chekkasiga chertibdi. Tushunali. Chirtilgan chekkasiga chidolmagan chaqimchi cho'loq chigirtka chirillab-chirillab chumolini chaqirib, chehrasi chiroyli chumchuq chekkasiga chertganini chaqibdi. Chakkimas. Chali. Chakkimas, tushunali. Chapinglar. Samandar, seriyozni sindirdiz. Yaxshimi? Sindirdi Samandar seriyozni. Qaysi biriga bor? Ya sizda ko'p-ku. Sizda yumshatish belgisiga ham bor. Bor, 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 bor. Yumshatish belgisiga ham. Xo'p, B'dan. Bir boy bo'ladi, boyni bitta bolasi bo'ladi. Bola ham bo'ladigan baqmat bola bo'ladi-da. Bu bola boy bilan birga boqqa boradi. Boqqa borsa, bog'misan, bog' baqaybat bir bog' bo'ladi. Bog'da 5 ta bedana bo'ladi. Bedana boydik bo'lmaydi. Birovniki bo'ladi. Bola buni bilmaydi-ku. Boy bitta bedana bo'lsa, boshdan bog'lovchi bilan bola bolaga beradi. Bolaga bersa, bola bedanaga bug'doy beradi. Bedana bug'doyni biladi. Bilmaydi, bilasizmi, bilmaysizmi, bilmadimmi? Bedanaga bedana bo'lsini bersa bo'ladi. Bug'doy bo'lmaydi. Birdan bog'ni bu burchagidan bir boboy baqiradi. Bedana boboydik bo'ladi-da. Bola baribir bo'layu. Bedanani boboydan berkitadi. Berkitgan bilan baribir bolaning basharasidan bilinadi-yu. Boboy. Boboy buni bilib, bolaning basharasidan bang deb beradi. Bola besh bo'ladi. Birotalar, bilimli bo'laylik. Bizni bularimiz, bobolarimiz, bular barchasi bilimli bo'lishgan. Bular bizga bilim bergan, bilim borligidan bidalayapmiz. Bo'lmasa bidalamasdik. Bobolarimiz bor, boburlar, behbudiylar. Beruniylar bilmasang bor bibliotekaga. Bobonomaga boqsa bular bars berilgan. Braziliya borganmiz? Bormagansiz. Borgan bo'lsangiz bo'k, bega Buxoro borgansiz. Braziliya butunlay boshqacha, basseynlar, bilyardlar boshqacha bo'lgan bilan bu Braziliya baribir bizni Buxoroda bo'la olmaydi, brat. Gap bo'lish mumkin emas. Sanjar Shodiyev. Ha. Chalg'itmang, chalg'itmang. O'zi shunaqa bilan Sanjar Shodiyev kelibdi qarsanglar azizlar. Sanjar Shodiyev. Bu bizni jamoa. Original jamoasi. Ana endi navbat sizlarni jamoadan bir insonni qo'shiq kuylashiga yetib keldi. Xo'sh, kim ekan o'sha baxtli inson? Alisher Ro'zmetov. Alisher Ro'zmetovni sahnaga taklif qilamiz. Lekin yuragim qiynaldi.
aldamadım seni hiç vakit canım. Aldamadım aldamadım nişan sözlerimle. Arasından aşk olu tuldu gözlerimle. Aldamadım aldamadım borma izlerimle. Zerdelerin çancelerin dedi gülcanım gel. Oylab topgan gaplaringa o'zing ishonasan. Seni tushunmayman, asli ne xohlaysan, asabim o'ynaysan. Aldamadim, aldamadim, seni hech vaqt yo'lim. Aldamadim, aldamadim, ishon so'zlarimga. Arasingdan rashq olovi to'ldi ko'zlarimga. Aldamadim, aldamadim. Zerdelerin çengellerin dedi gülcanım gel. Alisher Ruzmetov, aferin. Mana hoş kuylaş, mana buna kabul et. Dedi yorgun hocayam zor. Gap yok. Lekin bizde ham ustalar bor demoqchi man. Bugün judayam bir-biridan rang-barang ve bir-biridan mazali taomlar tayyor bo'ladi. Çünkü ayol kişinin qo'li tekkandan keyin har qanday taom albatta go'zal bo'ladi. Erkaklarimiz ko'makda. O'zi ikkita malikamiz mana. Bitta malikamiz Malikaxon, ikkinchi malikamiz Feruzaxon. Feruzaxon. İkkita malika shuncha askarlarimizni boshqarishyapti mana. Gap yok. Alisher Uzoqov negadir jim? Alisher Uzoqov band. Professor Fan bilan mashg'ul. Ha, professor Fan bilan mashg'ul bo'ladi deydi-ku. Alisher, siz nima qilyapsiz? Men shu hamma narsa qilyapman bu yerda hozir. Qanaqa? Hozirgi paytda bodring to'g'rayapsiz, to'g'rimi? Endi bodring, undan oldin ozgina salat. Hozir asosan shu salat bilan, keyin orada pirogga ozgina yordam berib turibmiz. Olmali pirogga? Ha, keyin lekin asosiy ishim baribir shu tozaligiga qarash bo'ladi. Albatta, tozalikka yaxshilab e'tibor berishimiz kerak, chunki hakamlar hay'ati albatta bunga baho berishadi. Jamshid aka, menimcha tayyor bo'layotgan taomlarni baho berish uchun hakamlar hay'atini qozon boshiga taklif qilsangiz, bir e'tibor bersanglar ozodalikka. Albatta. Qanday tayyorlanadi? Taomlarni tayyorlanish jarayonini o'tirgan joyingizdan emas, qozon tepasida turib kuzatishingiz uchun sizlarni taklif qilamiz. Marhamat, Artyom, Halimaxon, hamda Rahimjon akam Davlatov. Davlatov Rahimboy aka keling, hakamlarimiz sahnaga chiqmoqda. Yana bitta pichoq bormi? Toza pichoq bormi? Artyom, vy kuda? Туда? Rahimboy aka туда пошёл. Значит, вы сюда. Hormi, rahmat. Yana pichoq. Yana bitta pichoq kerak bo'ldi. Oy, etif, voy, grybi. Slivchi sos soldingizmi uje, anaqa? A, o'qlo yo'mi? Feruza. Slivchi sos solindimi? Ha? Soldingizmi slivchi sos? Pichoq topolmayman. Mana men beraman pichoq, bo'ldim men. Mana. Ha, bo'ldi. Berib turing. Ну, да, считайте, готово, но ещё есть чуть-чуть. Там А, bo'ldi. Tamitsa bo'lmasa bu buni aralashtiramiz birga. Всё. Yok, а смотрите, вы думаете, что они рано положили мясо? Ну, грибы, по крайней мере, рано начали жарить. Да? Да. Ну, по вкусу посмотрим еще. Посмотрим, посмотрим, конечно. А так выглядит ничего, да? Ну, особенно наше мясо, конечно, ничего. Конечно, вы что? Да, только то, пошли мы. Инда карин, мана-мануна. Мануна солишь, мануна. Майдалап, ты сискири. Ha, mana parrak parrak kichkina kichkina uzunchoq uzunchoq bo'lishi kerak edi. Katta deb bu ik qalin. Mana shuniki mayda. Nima? Buni qanaqa qilman yana o'rtasidan bo'laman? Qarisa, olma mana machinkada. Da. O'qlov yo'm, o'qlov. Mana o'qlov. Feruzaxon, Feruzaxon, Feruzaxon. Mana.
hakemler hay'ati ular bilmagan bir iki taomlarini qayer nimanidir bilishmasa albatta savol berishyapti, maslahat berishyapti va maslahat bilan taomlar tayyorlanyapti. O'ylaymizki, demak hammasi chiroyli bo'ladi. Chetida to'g'ri qoling. Bu bo'lmaydi. Yo'q, yo'q, bu bo'lmaydi. Mamini ola qolaman, bering. Mashta qora qoling. Bizda allaqachon hamma narsa deyarli nihoyasiga yetish arafasida. Tayyor, xudo xolasa. Oho, xamir bo'lsa xamir bo'libdi-ku bu. Jamshid aka, xamir dedingizmi, mamir dedingizmi? Yo'q, yo'q, xamir dedim, xamir. Uzr, ikkalasiyam bir xil. O'zingiz ikkalasiyam bir xil. Xamir bo'libsa, mamir, o'zingizni bil. Sizlar bitta komandadamiz, mana gaplar. Qani, kesinglar. Ana padachalarga zo'r ekan qo'lingizga. Ozod, siz nimadir pishiryapsizmi yo faqat idish yuvdamiz? Mana pishiryapman, u naryoda turibdi. Ana shu yer ekan, xormi. Skavorkadami, go'shtmi? Salovat bo'ling, salovat bo'linglar. Tozalikkami? Qoyil, lekin hammasiga ulguryapti bu yigit. Bekorga Lil Xurramov emas, to'g'rimi? Tinmagani uchun-da. Baraka top. Abdullajon, Abdullani uylantirsak futbol komandamiz nima bo'ladi, deydi-yu. Hakamlar hay'atiga minnatdorchilik bildiramiz va olqishlab qo'yamiz albatta do'stlar. Biz davom ettiramiz va qo'shiq uchun navbatni Sanjar Shodiyev hamda Muhabbatxon umr yo'ldoshlari bilan birgalikda ketdik. Amerika, O'zbekiston, Washington, Registon, New York'da yurar yorim, Samarqandda kutaman hamon. Kelasiz yoki kelmaysiz xo'sh, sog'indim yomon ko'zimda yosh. Kelsangiz o'z qo'llarim bilan qilib berardim Samarqandga osh. Sog'inchlarga ko'ray, sog'inmayapsiz morgilay. Samarqandcha salom demasangiz, New Yorkchasiga deyman goodbye. Bye bye bye. O'zim aylanay, sog'inganman seni deyman goodbye. Aylantiray butun dunyoni, xohlasang Amerika yoki Dubai. Bye bye. O'zim aylanay, keragim o'zingga yuragim beray. Jonimda bo'lman, yoningdaman. Paydo bo'lay, ha paydo bo'lay. Amerika, O'zbekiston, Washington, Registon, New Yorkda yurar yorim, Samarqandda kutaman hamon. Amerika, O'zbekiston, Washington, Registon, New Yorkda yurar yorim, Samarqandda kutaman hamon. Sergilarni topayasizlar. Sanjar Shodiyev hamda Muhabbatxon. 22 minut vaqt qoldi. Hammamiz. 22 Hamma jamoa birgalikda hal bo'ldi. 22 daqiqa vaqt qolibdi. Ulgurasizlarmi? Endi nasibada shu ulgursa ulguramiz, bo'lmasam yo'q. Efirga uzatmoqchi bo'lgan, tayyorlamoqchi bo'lgan loyihalaringiz bormi? Bor. Rejada bormi? Bor, bor albatta. Hammasi bor Alisher Uzoqda. Bu yerda. Yaxshi. Yaxshi. Bo'pti, chalg'itmay, vey, olinglar. Yo'q, yo'q, yo'q. Yorqin Xo'ja Umarovni oldiga o'taman hozir. Keling, o'ting. Margarita. Ko'p savol bermang. Samandar aka, siz chalg'itib turing o'tib, vey. Shu Margarita degan qo'shig'ingiz menga rosa yoqdi-da. Margarita qo'shig'i, undan keyin mana hozir yana gruzin qo'shig'i. Nega o'zbekcha qo'shiqlar? O'zbekcha ham bor. Biz aralash qilib ijod qilamiz-da, aralash yo'nalishda. Gruzcha, o'zbekcha endi bunda chegara bo'lish kerak emasmi deb o'ylayman san'atda. Siz lekin hozir bu tarsinalga ishlamang, originalga ishlang. Okay jonim. Lekin Arsenalni siz bu zo'r rahbar dabdalasini chiqaryapti-yu ana quyosh. Samandar aka. Uyingiz bo'shmi? Bo'sh. Yo'q, bora olmayman, chunki
Maşine kırı yüzetken maşine yutmasam koçuda kalamaz. Bana çalkıt bir eğitim oldu. Ha, sizge vazife yüklenken kırı maşine. Böyle de yapıyor. Yakşı. Devam et oraya bu masa. Alişer eke, siz çay koysayız hem teyge yapıp getirdi. Oke, ne mi bu attı bir ağa? Kandı böyle yaptı? Salat kılı yapıyoruz. Yok ki, ben bilmiyim ana, ana rağa sizi pazandalı giyiz. Ha, hayır. Lekin uyuzda, kol izden aşı yiyemez. Bu, azgın anda dımlıyımız, ifsi yok. Uzu pişirgen mi diyeceğiz o aşı? Ya, uzu, uzu. Yapıyor, demek bugünkü tamamlarımız hem zor çıkadı. Sahnamızda Malike Hanım Ravşanova dostlar. Kutub alayım. Yıldızlı kulinar şovusu da. Qoyil, qoyil. Jamoalar juda faol. Mana shaxsan original jamoasida bosh taom tayyor bo'lgan. Jamshid aka, labay. Qarang, qaysi taom tayyor bo'lishidan qat'i nazar, yoki achiriyotnis bo'lsinmi, salat, ikkinchi taom, keyin oxiri desert. Albatta, birinchi salat. Yoki tayyor bo'lganini olib boraveraylik. Birinchi salat o'zi taqdim etiladigan vaqt bo'ladi. Albatta, bo'ldi. Keyin bosh taom, ana undan keyin desert. Bo'ldi. Bizda birinchi, ikkinchi ovqat tayyor. 12 daqiqa vaqt qolibdi. 12 daqiqa vaqt qoldi. Chempionlar tayyor. Arsenal tayyor. Yorqin Xo'ja lekin kopik olish bo'yicha chempion ekan. Kerak bo'yaptilar. Jamshid aka, siz kerak bo'lyapsiz. Aka, shu tuxumni chaqib olaylik. Хорошо. Ana ukam emasmi? Men ukam bilan hech qachon kalla qo'ymayman. Qo'l qolaversa. Ukizmi? Qolaversa bitta menmanmi bugun shu ko'rsatuvda? Yo'q, nafaqat siz. Ayrim bekitganlar ham bor. Ha? Ha, ana. Demak, deyarli vaqt bo'lib qoldi. Hurmatli jamoalar, e'tiborni monitorga qaratamiz. Ana. 6 5 4 3 2 1 Bo'ldi. Taqdim etilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi. O'rtoqlar, pishirish jarayonlari to'xtatilish kerak. Bu yerda ham, u yerda ham aralashtirsak bo'ladimi? Sovuqini qo'ysak bo'ldi. Endi
Samandar. Labeycem işte ki. Vaktin koyası yetken iken, bana indi hakemler hayatıya tayyor olgan yigitlerin bir maketlilikte takdimatını boşlasak bu olaydı. Topa doğru. Arsenal cemaası değerli tayyor bizdir ve az yine sousumuzu kıyvasız buldu. Kaysi cemaası birinci bulup tayyor olsa takdim etişini boşayımız. Original cemaası tayyor. Original tayyor. Tayyor. Biz hem tayyor bizim. Yaşı at kegin çapadı da gelirler. Dek merhamat biz kegin rock. Kana sıla başlayırız bu mazı. Agar o çoluğu bu mazı. Original cemaasıdan. Sanjar Shodiyev. Oh. Marhamat, hakemler hayatiga. Firuzaxon Sobitova. Keling qozon boshiga, keling Sanjar aka, Firuzaxon. Tovuqli salat sizlarga taqdim etildi. Hurmatli hakemler, kuzatamiz mana hakemler qanday ishtiyoq bilan iste'mol qilishmoqda, tatib ko'rishmoqda. Tovuqli salatni taqdim etishga Arsenal jamoasi ham tayyor. Yorqin Xo'ja Umarov, tayyormizmi? Ketdik marhamat. Olqishlar bilan kuzatamiz. Yana qaysi shouda ko'rishingiz mumkin Yorqin Xo'ja Umarovni Halima Xonga salat olib kelib berganini? Faqat yulduzli kulinar shouda. Yulduzli kulinar shouda. Faqat ana endi bular salat yegandek bo'ldi aka. Yo, men salatni mazaligi mana bizni jamoamiz tomonidan tayyorlangan salatni tatib ko'rish yetganida ularni yuz tuzilishlarini kuzatib turdim. Xo'sh. Kulishgan edi. Juda kayfiyati chog' edi hammalarini. Bu safar jiddiylashdi. Tushunishmayapti mazasini. Pirogga qarab qo'ymaysizmi, yaxshimi? Pishmayapti hali. Hali pishmadi. Pishmadi hali. Mo'jiza shunaqa bo'ladi aka, tushunish qiyin bo'ladi uni boshida. Yaxshi. Bizda taom tayyor Jamshid aka. Faqat sovib qolyapti, shuni issig'ida olishingiz kerak. Halima xonim, nima deysizlar? Artyom. Endi o'rtoqlar, ostingit prosta shu. Bizda ham tayyor. Marhamat, bitta uzatamiz. Arsenal, ketdik Lil Xurramov. Lil Xurramov, rahmat sizga. Joyingizni egallashingiz mumkin. Va original jamoasidan ham bugungi ko'rsatuvimizning bosh taomi hakamlarga taqdim etilishiga tayyor. Qarsaklar sadolari ostida qarshi olamiz. Marhamat. Ma'mur Xolmedov. Original jamoasi. Eng og'ir ish Alisher Ro'zmetovga tushibdi. Eng mushkuli ehtiyot bo'ling Alisher aka. Bu yerda boshqa qiyin narsalar. Mana hakamlarimizga bir vaqtni o'zida ikkala jamoa bosh taomlarini taqdim etishdi. Birma ketillikda hozir hakamlarimiz taomlarni tatib ko'rishmoqda. Hoffman savdo belgisidan sovrinlar esa o'z egasini kutmoqda. Ko'ramiz, kimga kir yuvish mashinasi, kimga mikroto'lqinli pech nasib etadi. Bilasizmi, Yorqin? Hurmatim sizga cheksiz. Malikaga esa beqiyos. Va shu o'rinda sizlar zo'r san'atkorsizlar. Omadingizlar bersin. Alisher, sog'inganmiz, davachi. Alisher, I love you! Alisher Uzoqov sahnada, qarsaklar azizlar. چه تام چه گل برگه در شبنم به غبار مخش بای عطرگل رنگ دای لبلرین سن سنشون دای خمار سو من عطرگل رنگ دای لبلرین سن گل گل دای به غبار سو من ایلا بدار مایلا جلمه تکرار منه اما تنگل سوگم دولم Oshiq yuragimni
Aşık yürek vefa sorar, hayallerim sağındırar. Hoş elvisan aşık özler bozletar. Aşık yürek vefa sorar, hayallerim sağındırar. Sehirliydim bu yıldızlar esletar. Kostigmasın deb duo qilar jonim, tilaklarim orzuyim o'zing. Yashnasin yuzingdan bu olam seni, baxtingdan nur kelib sevaman. Yangrasin yuzingdan bu olam seni, jonim shunday o'tli sevaman. Aylab bedor mayli, kelmay takror meni, ammo tingla sevgim to'la. Aşık yürekimle, aşık yürek vefa sorar, hayallerim sağındırar. Hoş elvisan aşık özler bozletar. Aşık yürek vefa sorar, hayallerim sağındırar. Sehirliydim bu yıldızlar esletar. Alişer Uzakov. Neçi yıl oldu bu koşuk gözü? 15 yıl oldu. 15 yıl. 2008 yıl. Mi? 2009. 2008 yıl. 2008 yıl. 13 yıl oldu. Hayır. Alişer, rahmet sizge. Sağ olun, selamat olun. Alişer, kursatuğumuzda korku oldu elbette. Bu yerdeki yiğitlerine her biri istedatlı ve her biri özüge yarışa özünü faizi bilen, özünü bir çırayı, rengi bilen ki gen hammaları. Şunu da bakken, şovumuz ham chiroyli bo'lyapti. Taomlar qanday chiqqanligi juda ham men uchun qiziq. Original jamoasi olmali pirogni hakamlarga taqdim etishga tayyorlamoqda. Arsenal jamoasi ham ulardan qolishmagan ravishda albatta harakatlarini davom ettirishmoqda. Va nihoyat hurmatli teletomoshabinlar, hurmatli hakamlar, o'sha orziqib kutilgan daqiqalar yetib keldi. Original jamoasidan berilgan vazifa bo'yicha 3-chi yegulik olmali pirog taqdim etilishiga tayyor. Ma'murjon, tayyormisizlar? Albatta. Alisher aka, tayyormisizlar? Da. Olmali pirog original jamoasidan hakamlarga taqdim etiladi. Marhamat. Hurmatli original jamoasi, bemalol o'z joyingizni egallashingiz mumkin. Sanjar aka, Alisher aka, Ma'murjon, Feruzaxon, Qozonboshiga sizlarni taklif qilamiz. Marhamat, hakamlarga xalaqit bermaymiz. Aziz aka, vy же знаете, что я sizning shogirdingizman. Xo'p, Samandar, sizlarda holat qanday? Jamshiddagi Arsenal jamoasidan taqdimot marosimini boshlaymiz. Bemalol, marhamat. Oskar mukofoti sovrindori olmali pirog. Kutib oling, olqishlar bilan, marhamat.
bizi rakip jamoamizga o'zimizga pishirgan shirinlikdan olib borib bermoqchimiz, mehmon qilmoqchimiz. Marhamat. Osh bo'lsa, sizlar olib kelmasanglar ham, lekin mana biz olib keldik. Yo'q, biz ham hozir tayyorlayotgan edik. Biz ham tayyorlayotgan edik. Bu kartoshkali laqat yo'qmi? Yo'q, olmali, buni yeb ko'ring, tatib ko'ring. Juda shirin. Yo'q, olmali, olmali. Mashka solinglar de buni. Buni u idishga bizanikidan solib beringlar. Alsheraga bir pas turib kartoshka ham qovurib beramiz. Ma farqi yo'q, beraman. Bola tayyorim kartoshka. Xo'sh, mana hakamlar Arsenal jamoasi tomonidan tayyorlangan olmali pirogni tatib ko'rib, o'zlarini munosib baholarini berishga tayyorgarchilik ko'rishmoqda. Yoqimli ishtaha. Hurmatli teletomoshabin do'stlar, demak, har ikki jamoani tayyorlagan 3 xil salat, issiq taom hamda shirinliklari uchun baho berish vaqti keldi. Shundoq ekan har ikkala jamoani taklif qilamiz va hakamlar hay'atiga yuzlanamiz. Albatta, hurmatli hakamlar, keling dastavval har bir tayyorlangan yegulikka o'zlaringizni izohingizni berib ketsangiz. Ну, опять же, хотел поблагодарить обе команды. На самом деле, я в восторге, очень вкусно, всё мне понравилось. Ну и есть некие, конечно, замечания, минусы. То есть, что касательно Арсенала, да, допустим, они готовили по салату. В принципе, задача выполнена, но мне не хватило соли и специй в салате, это первое. Что касается оригинальной команды, салат превосходный, на мой взгляд, он мне понравился, несмотря на то, что они сделали без майонеза. Mm-hmm. Это первое. Второе. Блюдо приготовлено телятина, томленая с грибами в сливочном соусе. На мой взгляд, у оригинальной команды они выполнили и попали, то есть, в задачу 100%. И по вкусовым, и то есть, ну и по цвету, да, можно так сказать. У команды Арсенала немного они, как бы, не, на мой взгляд, мясо пережарили, передержали, так сказать, чуть-чуть суховато. Почему? Потому что там бонфиле было, на мой взгляд, это как бы упущение. По десерту в целом команды были одинаковые, на мой взгляд, очень даже неплохо и вкусно. Рахмат. Мархамат. Rahimboy aka, men endi ko'p gapirib turmayman, iloji bo'lsa izohni o'sha nimada ko'rsatsam. Baholaringizni ko'rsatasiz. Ko'rsatsam. Har ikkala jamoaga. Ikkalaga jamoa. Tushunarli. Halimaxon. Salatdan boshlasam, mayonezsiz qildi bular, original guruhi juda ham yaxshi chiqdi, lekin nimaga mayonez solmadinglar? Shunga og'ziman qiziqyapman. O'z mayonezli bo'lish kerak edi. To'g'li salatmi? Demak, salat to'g'li bo'lsa bo'ldi, qolgani o'zimizning ixtiyorimizda degan fikrga keluvdik. Keyin esa parxezbob. Yomonmas, rahmat. Mayonez Arsenal jamoasi mayonezi juda ham ko'p bo'lib ketdi, bo'ktirib qo'yibsizlar to'g'risi. Chunki tovuq ham zo'r pishganda o'zi mayonez ko'p sovorganingizgacha ajralmay qolgan. Hamma nima solgan narsangiz bir xil massada turibdi-da, ajralmagan narsangiz. Mayonezni ko'p ishlatgansizlar. Preparatlar juda ham kam. Ovqatga keladigan bo'lsa, go'shtni, lahm go'shtligini bilib, bonfileligini bilib voqli boshladinglar. Ikkinchidan, nimaga go'shtni yeganda oxirida taxir maza kelyapti? Qo'ziqorimlar chisoni o'sha qizayotgan yog'da o'zida qovuribdinglar. Voqli boshlab yubordinglar qovurishni. Shunga go'shtga ozgina achchiq o'tib olgan. Qaymoq solganingiz bilan, slivka qilganingiz bilan ustiga unaqa zo'r effekt bermagan. Sizlarga yaxshi. Rahmat. Shirinliklarga keladigan bo'lsa, o'zi olmali pirog hozir men undan so'radim-da, Artyomdan. Nimaga o'zi shirin bo'lish kerakmi? Shirin bo'lsa nimaga semirinki olma ishlatilyapti desam, kislosladki bo'lish kerak ekan o'zi. Yashil olmadan qilinadi, yashil olmadan. Demak, mazasi bo'yicha sizlarniki. Bularniki ham shirin, lekin o'zi yozilishi bo'yicha sizlarniki. Xo'p, tushunarli. Mana hakamlarimizni izohlarini tingladik. Endi baho berish jarayoni oldinda siz u bizni kutmoqda. Shuning uchun jamoalarni sahnaga taklif qilamiz. Original jamoasi hamda Arsenal jamoasi, keling sahnaga. Alisher Ro'zmetov, Feruza Sobitova. Hurmatli hakamlar, oldingizda hozir to'g'risi, men sizlarga havas qilmayapman, chunki har bir yegulikni o'zim tatib ko'rdim. Hurmatli tomoshabinlar, agar men hakam bo'lganimda o'rnimdan turib chiqib ketardim, chunki juda qiyin hozir masala oldingizda. Nam yo'q, menga bo'yapti, men yo'q. Shuning uchun juda ham qiyin baholash, to'g'ri harakat, jamoa bo'lib ishlash, hamma narsa bosh qo'shish, chaqqonlik, vaqtdan oldin tayyor bo'lish, hamma narsani e'tiborga olamiz. Bo'lmasa, keling baholanish jarayonini boshlaymiz. Birinchi bo'lib tovuqli salat uchun
Arsenal jamoasiga 5 ballik tizimda qo'ygan baholaringiz. Marhamat. Arsenal 4. 4. 4. 12 ball. Qarsaklar. Yomon emas. Yaxshi. Yomon natija emas. Endi tovuqli salat uchun original jamoasiga baholaringiz. Original jamoasiga 4. 4. 5. 13 ball. 13 ball. 13 ga 12. Endi bugungi ko'rsatuvimizning asosiy taomi, ikkinchi taom uchun Arsenal jamoasiga qo'yilgan baholar. Marhamat. 3 4 3 10 ball. 10 ball. Hozircha 22 ball umumiy hisobda sizlarda va original jamoasiga ikkinchi taom uchun, asosiy taom uchun ballaringiz. 5 4 5 4 va 5 14 ball. 14 ball 27. 27 ball sizlarda 22. 22. 5 ball hozircha orangizdagi farq. Olmali pirog uchun Arsenal jamoasiga qo'ygan baholaringiz. 5 4 5 14 ball. Qarsaklar. 22 ga 14 bu 36 bo'ladi. 36 ball. Marhamat. Original jamoasiga olmali pirog uchun baholaringiz. 4 4 baho. 5 va 5 14 ball. Va matematik bo'lishni hojati yo'q. Bugungi yulduzli kulinar shouni g'olibi original jamoasi. Qarsaklar.